Sen kabı kavma tığrası, Fergana da bir tekine. Oh, havanı karayın. Oh, oh, oh. Haa, nasıl katkı? Eyni kadın, birlikte işle boşunu kıp gülemiz de. Bilemezsiz işler izle. Çün madem, ondan görem, manya gap kaytarken de görem, keç görüm bir, yakşı bir, avukat koyayım mı, yakşı görüyorum. Ne mi? Yana avukat mı? Ertalaptan keç keç avukat. Oş, masta ve çüçvara, ecan gidip git haması. Kimim avukat? Ye, kımaysız. Kımaysız mı? Mahallede reis busam. Doğru mu? Pul busam bu. Rassız kımaysız o nasıl görsün? Manya yakış yakış avukat kımaysız. Pasta yan. Ne bir çoğukhanı var da? Çönünüz mü? Sağ olun. Salamet bunun eyleyle. Bilganingizni qiling. Ey yurbaqa, yurbaqa qo'yib yuboring. Yurbaqa. Sen aytgansan. Men aytganim yo'q. Hozir ana shunday qilib bitta mamash qo'yay deb oyog'im ko'tarilmaydi. Rais bo chiqadi, gaplashadi o'zi. Ana shunday o'tir, o'zi gaplashadi. Tushundingmi? Ich. Rais bo mana olib keldim semiz degan. Mana olib keldim bu churbanni. Akam degan. Sen akam demagan, sen semiz degansan. Hey! Osman abi ku, sen bir taraz ortib padi, ayoq ko'tarmaydi prosto. Ayoq ko'tarmaydi-da. Rais bo, ha, o. Bu mashinaga bo'lsang, tarbiyalaymiz buni. Manimi? Rais bo, mashin yo'qmi? Mech gör bo. Yur oldimga. Ketdi. Larga kirib borsam savlatim ko'rib salom alik qilishadi o'rnidan turib ey qizlar tomon qarasam men jilmayib kulib semiz ekan deyishadi lablarim burib bilmaydi-da ular meni mahoratimni qo'rqadi-da hamma ko'rsa vajohatimni semiz bo'lsam asli lekin juda chaqqonman. Kurashlarda birini olib medal topganman ey. Ey, Ali bey. Yana bir marta. Bildim. Bizani semizsang, ketdingi deb aman, tushundingmi? Gazini bering. Gazini berayim. Polni bak. Ye. Ey, polni bak bo'lla. Ye, assalomu alaykum. Ha, o'sha avvalgiday. Har doim gidaymi? Ha. Hamisha gidey. Ha, bo'ldi. Jiyam olmishda sol. Qarang. Ha. Bu sokoqdi. Majnun tol. Aha. Somsasi. Ha. Ham qichdi ekan. Voy. Ham unaqli ekan. Ay. Ham qizdiri ekan aytdi. Voy, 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 voy. Havola, semizla. Havola. Innaman ushlab olamiz uni. Olamiz, ushlab olamiz. Ey, somsani olib kelsin. Hay yuring. Ha, yuring. Labay. Bu samsa qachon pishadi bilmayman o'shanga cha sekin. Ya, shu ishingizni shashlikdan keyin qilsang zo'r bo'laydi-da. Endi shashlik ham, endi baniyat ham. Ana shuna. Voy, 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 voy. Baniyat shpo, baniyat shpo, cha. Ana shuna. Bo'tdi. Samsaga. Oy, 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 joy qolsin, joy qolsin. Ay, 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 ay. Shashlik zo'r bo'ldi lekin bochkada samsaga ham joy bor. Mana aka. Ha, ana. O'tgan safar shu kichkina chaga beruding mazza qilmoqda. Lekin bordi. Somsaga mana bu yerda joy bor-da. Hayira. Bayira. Bo'shaqi. Bir zaqi. Keti yaqi. Semiz semiz demang meni juda chaqqanman. Qornim katta bo'lsa xotinim yoqaman. Semiz semiz demang meni juda chaqqanman. Qornim katta bo'lsa xotinim yoqaman. Kirak bo'lsa damkomga ham o'tadi suzim. Biror tabir to'yu hasham mansiz o'tmaydi.
من تویان بیرمه گنچه کمی بتمیده هر پیشم با کورشم از جورا لابلن یپ ایچم از قاز پالاودم و لابلن ای خاتون دیده ای چاک کانم کچان گلسیز بالا اخلاب کالدی گلین اوزن کلاسیز ای سمیز سمیز دمین منی جودا چاک کمان خانم کتن بوزا خاتونم آیا کمان ای سمیز سمیز دمین منی جودا چاک کمان ای خانم کتن بوزا خاتونم آیا کمان آلب که خیر گرفتن ایشک ولی ارکه گه آلیب که خانی چای دانه چای دانه دوه من کرم لبه بار من فرخ گه اوزمز نرمال خوش دایت سن خوب بوله دیمونه بگم کرا برنی ملا دید تو لبه رئیس بو ابر نرمال استن خوب چیب یشن، اوندن کورا تویلر کلب لازگی گذاشنگ. غیبت خلمای مزه کلب یه بچیب یشن، اوندن کورا تویلر کلب لازگی گذاشنگ. ای ارخمم سیمزمم کم نن کمم بار، من ازم نکامتم دن جدا وقتی یاری سیمز دیمای. سیمز دیمای من سیمز لیگم نان ویال میمان بیت عیبم توفلم نوزم کیام میمان سیمز سیمز دیمای من جدا چاکم ام خانم کتا بورسا خاتونم ما یکم ام سمز سمز دمین منی جدا چاک کمان ای خانم کتا بورسا خاتونم خاتونم یکم ام الو الو Assalom. Ana shu assalom degan gaping meni lubojidan qo'zg'atdi, xotin. Men tiqib qo'ydim, kelasizmi? Bo'l, bolni uxlatdimi? Uxlatdim. Boraman hozir. Men qarang. Xotin men tiqibdi. Mana o'shni o'zi qo'qing, qaymi? Biz borib, mantini qo'qamiz. Sog'bo'yinglar, salomat bo'yinglar. من تیمم میشه ویل آشت کچونه بلمیسم منه الگه ویل هم ایله منم برای خانه من تزور بسته کرنگ